Yaqinda bir sirli O'zbekiston degan ko'rsatuvga mana taklif qilishdi. Bloger sifatida o'sha yerda borib, demak, teleboshlovchilar bilan birgalikda O'zbekistonni har xil qadimiy viloyatlarida bir ko'rsatuv tayyorlashga harakat qildik. Endi u ko'rsatuv qanaqa yaxshi yoki yomon chiqqanini sizlar baho berasizlar. Lekin o'sha ko'rsatuv paytida menga telefon qilib olishdi. OTB bir festival bo'lyapti Toshkentda, kino festivali o'sha yerga kelib ketsangiz, agar imkoniyat bo'lsa, o'sha yerda bir juda bir кино, mashhur кино бар, o'shani hozir hamma joylarda reklamalar yaxshi ketyapti. O'shani ko'rib ketsangiz, bir baho ham berib ketardingiz deb bir tanishim telefon qildi. Men Xorazmdan maxsus, demak, samolyot uchib borib, ertalab o'sha festivalda ishtirok etib, ya'ni demak, qaytib keldim o'sha ko'rsatuvga, Sirli O'zbekistonga. Lekin o'sha borgan paytimda festival yaxshi bo'ldi, juda bir zo'r mehmonlar bo'ldi. Lekin kinoni o'zini tomosha qildik va кино menga juda ham yoqmadi. Shundan keyin kino tugagandan keyin o'sha kinoni o'sha yaratgan insonlardan biri bilan o'sha yoki o'sha jarayonga bir aloqasi bo'lgan inson bilan gaplashib qoldik. U aytdiki, yoqdimi sizga kino? Men aytdimki, yo'q. Qanaqa ekan kino? Kino rasvoy ekan dedim. Ha, unda bilasizmi OTB endi o'sha odam menga. U kino ommabop emas. Hamma ham uni tushunmaydi. Men o'yladim. Demak, agarda kino va san'at ommabop bo'lmasa, o'zi san'at ommabop bo'lish kerakmi yoki yo'qmi? U kim uchun bo'lsa ham qilinadi. Shu gaplardan keyin men mashhur polyak nemis faylasufi Roza Luxemburgning gaplarini esladim. O'z vaqtida shunday degandi. San'atni xalq tushunishi kerak. Bu yerda esa umuman boshqa fikr. U kino nima tushmas ekanman, ommabop emas ekan. Shunda men o'ylab-o'ylab bir savol tug'ildi menda va mana shu savol bilan sizga murojaat qilmoqchi edim va ko'rsatuvni tugatmoqchi edim. Xalq san'atni tushunish kerakmi yoki xalq san'atni qabul qilish kerakmi? Mana shunaqa savol. Vaqtingiz bo'lgan paytda o'ylab ko'ringlar. Salomat bo'linglar.